Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli aka uka tomoshabinlar. Sizlarga hozir 2024 yilda ishlab chiqarilgan Damasimiz bor. Mashinamiz tayyor, olib minishga tayyor, diska, balon, salon qilingan, tayyor holatda. Kraskalari родной. Mana, salon ichki holatlari ham bir qator jihozlangan, tayyor mashina. Yurgani 97 ming пробег da, monitorlar qo'yilgan. Barlar ham o'rnatilgan mashinamizga. Ha, salonlari. Bu mashinamizni, hurmatli obunachilar, kraskalari родной. Qiziqqanlarga manzilimiz Samarqand shahar, Sogdiana yangi yo'lda turibdi. Kelib bemalol ko'rib, savdolashib olaverasizlar. Mashinamizga, hurmatli obunachilarimiz, 7000 dollar so'ralyapti. Kelib ko'rsanglar agar, xudo xohlasa, kelishtirib beramiz. Diska, balonlar o'rnatilgan, metan bor, ножка lar o'rnatilgan. Тонировка si dekabr oyigacha, 2026 yil dekabr oyigacha разрешения lari bor. Qiziqqanlarga naqd, avtokredit variantga chiqarib beraveramiz. Qolamiz savdomizga, sog' salomat bo'lasizlar.